Assalomu alaykum do'stlar. Sevastar kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda yangimisiz. Albatta podpiska. Videolarimiz yoqdimi? Like. Agar biror fikringiz bormi? Kommentariyaga albatta o'z fikringizni yozib qoldiring. Biz uchun bu juda muhim va biz bu narsaga e'tibor beramiz va hammasiga javob berishga harakat qilamiz. Xo'p, o'zingizlar bilib turasizlar, bilib turganingizdek, mana yaqin kunlarda 19-chi sezon boshlanadi. 19-chi sezon boshlangandan keyin hamma sezonni boshda zayvatel, ya'ni konkurent olishga harakat qiladi. Shuning uchun sal ehtiyot bo'lib o'ynashga to'g'ri keladi. Shuning uchun shunaqa ehtiyotkor joylardan, ya'ni kam odam biladigan joylardan, ya'ni kirib bekin olsa bo'ladigan baglar, boshqalardan mana hozir Livik kartasida bitta, Karakin kartasida yana bitta ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Livik kartasida bu yer qayerda deb so'rasangiz, Power Plant hamda Midstain o'rtasida to'rttali uylar bor, shularning oldidagi tog'da. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerga kirish sal oson emas, lekin kirsa bo'ladi. Bu yerga kirib olganingizdan keyin mana ko'ryapsiz, uron, ya'ni ursa ichkaridan sizning joningiz ketadi. Bega kirib olib, bemalol masalan, agar cheater ya'ni hacker bo'lmasa-ki, sizni topa olmaydi ancha-muncha holatda. Bu videoni ko'rganlargina bilishi mumkin, ha bu yerda odam bor ekan deb. Mana ko'rib turganingizdek, shuni ichkarisiga kirib olasiz. Ichkariga kirib olgandan keyin tashqaridagi insonga bemalol anaqa qilishingiz mumkin. Mana hozir biz ham osonlikcha bo'lmasa ham kirishga harakat qilyapmiz. Kiramiz hozir komanda bilan birgalikda. Juda ko'pchilik anaqa qildik. Hozir mana ko'rasizlar, kiriladi sekin. Kirgandan keyin ichkari tarafdan qanday ko'rilishini ko'rsatamiz. Hozir hamilani to'g'ri. O'yin razrabotchilari tomonidan hozirgina ashib kelamiz. Shu yerda mana qo'yib yubordim mana. Videoga oling endi, oting. Tog' ichiga kirib qoldi. Tog' ichiga kirgandan keyin damage, ya'ni uron. Jon ketyapti mana. Tashqaridagi odamni urishingiz, ko'rishingiz hamda anaqa qilishingiz mumkin. Ustidagi odamlar. Ba'zi joylarda uron ketmayapti, lekin ba'zi joylarda uron ketyapti. Sizlar ham anaqa qilib urib ko'ringlar, har xil holatda. Ya bizlar sizni kommentariyaga aka uron ketdi yoki ketmadi deb turib yozib qoldiringlar. Hop, mana ko'rib turibsizlar, shu birinchi anaqamiz. Qiyin emas, oson emas, lekin qiyin emas mana bolalar, ko'rib turibsizlar. Uyi bo'lakka muriyat. Ha, kirdi yana bitta inson. Kirish mumkin, mumkin emas demaymiz. Bemalol naqsa bo'ladi. Lekin uro hamma joyda bir xil ta'sir qilmayapti. Shuning uchun ana qilasizlar. Bilib olasizlar qayerda uron ketishini va shu yerda o'qotsanglar albatta naqa qiladi odam. Bularga ko'rasizlar. Figilni ko'taring. Qo'llab ko'ringlar. Keyin sezon sizlarga zavik ko'tarayotganinglarga yordami tegsa xursand bo'lamiz. Bu yerdan chiqish oddiy. Shunday anaqa qilib chiqib ketaverasiz mana. Ko'rdinglar chiqib ketishingiz oddiygina. Bittaman kirib ko'rmadim borku. Bitta narsa qoldi. Bu yerdan chiqish oson, kirish jicha qiyinroq. Lekin o'zi kirib ketadi. Foydasi tegadi degan umiddaman. Albatta ko'tarib anaqa qilib ko'ringlar. Shu yerda ham bir harakat qilib ko'ringlar. Livik kartasida. Zona agar shu yerga beriladigan bo'lsa bemalol jonini chiqib ketishinglar mumkin. İkincisi mana Karakin kartasida bu juda oson. Osongina evet, anaqa qilib qilsa bo'ladi buni. Bu yerda faqatgina ozgina oyog'i ko'rinib qolar ekan odamni. Shundan anaqa qilmasanglar, bu yer ham zo'r. Qimirlamasdan anaqa qilsa bemalol ancha anaqa qilsa bo'ladi. Agar zona beriladigan bo'lsa jimgina shu yerda jon urib yotish ham mumkin. Bemalol odamni ham otish mumkin ekan bu yerda ham. Bu yerda ham aytganimdek uron hamma joyda bir xilda tegmaydi. Ma'lum bir joydagina uron qabul qiladi. Bu yer qada desanglar, hozir mana kartadan ochib ko'rsatamiz. Kirib bo'lmaydimi? Zonani o'rtasida bitta yumaloq bor, mana ikkitali yig'u, tepada to'rttali, yonboshda uchtali. Mana shu yerda uychalar bor, uychalarni o'rtasida bitta yumaloqqina anaqa bor. Shu yerda mana toshning yonidan toshga yaqinlashgan holatda kiriladi mana. Mana shu yumaloqdan anaqa qilasizlar, atmetka qilib mana shu yerdan kirib anaqa qilishinglar mumkin. Mana hozir bu yerda kirib ko'ryapti sheriklarimiz ham. Darsga ketib bo'lmaydi, chiqarib yuboryapti. Ozginagina joyiga anaqa bo'lgan, razrabotchilarda xatosi bo'lgan, ko'p emas. Lekin bu yerda bemalol anaqa qilsanglar bo'ladi. Oyog'idan otadigan bo'lsa ichkaridagi odamga uron anaqa qiladi, lekin
agar oyog'iga emas, mo'yqaga yotadigan bo'lsa, umuman nariga ketmayman. Oyog'im yotdi hozir. Oyog'im yotgan uchun meni jonim ketdi. Lekin agar qumga yotadigan bo'lsa, 1 gram joningiz ketmaydi. Ya'ni ichkaridan otib ko'rsatamiz. Yo'q, mana shu yerga turinglar, tamam, buyur. Mana ko'rib turganingizdek, ichkaridan otganda o'zining joyi bor ekan. Shu joyiga ana qilsa, mana bollar topishdi. Mana shu yerda turganda otsa bo'ladi. Sizni oting, siz otib ko'ring. Ularga otib ko'ring. Bizatsini. Mana hozir ko'rasizlar. Tegyapti. Ha, tegdi. Marina o'tyapti. Inshallah o'tadi. Mana hozir ko'rasizlar. Damage ketyapti jonim. Hop, sizlarga ham menimcha foydasi tegadi degan umiddamiz. Bemalol masalan foydalanishlaringiz mumkin. Zavika chatlarida, yana qalarda. Mana bu buglarimiz xudo xolasa sizlarga foydasi tegadi degan umiddamiz. Keyingi sezon Zavika ko'tarayotganda foydalaning va albatta yozib qoldiring. Aqiqa qanday chiqib oladi bular? Bilmayman. Sizlarga foydasi tegadi degan umiddamiz. Bundan keyin ham bu Pubg mobile sirlari, ya'ni buglar, har xil narsalarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Sizlar bilan